güzel davrada, yangira genç yüyellerde, barçada bitti diley, doğulgen gün mübarek. Şunday güzel davrada, yangira genç yüyellerde, barçada bitti diley, doğulgen gün mübarek. Mübarek, mübarek, doğulgen gün mübarek, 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 doğulgen gün mübarek, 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 doğulgen gün mübarek, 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 doğulgen gün mübarek. Sabrkori porlab tursin iqboli, quvonchga to'lsin yurak, tug'ilgan kun muborak. Shodiyona sabrkori porlab tursin iqboli, quvonchga to'lsin yurak, tug'ilgan kun muborak. Shunday go'zal davrada, yangiragan kuyallarda, barchada bitta tilak, tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak. G'animatmiz bir-birimizga. Dunyoda mehrdan kuchli nima bor? Shirin so'z aytishdan tolmaymiz, zinhor bizni bog'lab tursin. Mehr va didor. Assalomu alaykum azizlarimiz, hammalaringizga xush kayfiyat hamda tetik ruhiyat tilagan holda sizningla bugun birgalikda Moybuloq zaminidamiz. Qattaqo'rg'on tumani Moybuloq zaminida. Ayni 26-fevral sana so'zlarining baxtli kunlarini nishonlab turgan Xulqaro opamizga musofir turmush o'rtoqlari Sunnatulloh akamizni va barcha farzandlarini tabriklarni yetkazishga oshiqayapmiz. Qani ko'ramiz yuzlardagi emotsiyani siz bilan birgalikda guvohi bo'lamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. O'zingga shukr Tangirim, o'zingga shukr. Dunyoni ko'r deb bergan, o'zingga shukr. Odam qilib yarating, odam bo'l deb sen hammamizga bergan rizqu, o'zingga shukr. Assalomu alaykum, mehribonlarim, shirin so'z lutfida. Gavhar qo'llarim bizni kutgan, kutmaganlar, mehrini yo'limizga tutgan barcha qadr-qadrdan bo'lgan qadrdorlarimiz. Bugun ushbu zamin Kattaqo'rg'on tumani Moybuloq zaminida va obro' xonadonlarning biri Sunnatulloh akamiz xonadonida Xulqaro opamizni yo'qlab kelganmiz. Bitta guldiras qasagilar bilan davramizga taklif qilib qolamiz. Bolalar qandaki Umrichoningiz uzun bo'lsin. Eng avvalo sizni izlatgan ham, yo'qlatgan ham. Borishcha qabul qilgan. Dardkash, sirdosh, joy kelsa bir umr suyachdoq, umr yo'ldoshingiz bo'lib turgan Sunnatulloh akamizni nomidan tabriklar kelganmiz. Bitta qarsilarni qarslatib qo'yasizlar. Va albatta birgalikda tarbiya qilgansiz farzandlaringiz Gulmiraxon, Javohirjon, Tokirjon, nabiralaringizni shirin toylarni nomidan tabriklar kelganmiz. Ularga tashakkur hamda ehtiromlarni qabul aylaysiz. Qarsilarni qarslatib qo'yasizlar. Umrichoningiz uzun bo'lsin. Yeah, John and I.
siz doim yerda hech g'ubori yo'q dilimsiz ona. Quyoshingiz topilmaga hech eng chiroyli gulimsiz. Atirgulga parvolarim yo'q. Qizg'an topda navolarim yo'q. Mehringizdek davolarim yo'q. Eng chiroyli gulimsiz ona. E'zozligim jannat yuqori. Siz bor yotga tushmaydi zorim. Boyligim ah beg'o borginim. Chiroyligim gulimsiz ona. Yuzingizda ziyolar jamdir. Sal ko'rmasam ko'zlarimdandir. Sizga ming yil xizmatlar kamdir. Eng chiroyli gulimsiz ona. Men shu kaman qarshingizga tiz. Aziz menga siz bosgan har iz. Dunyodagi eng yaxshisi siz. Siz eng chiroyli gulimsiz ona. Duada siz doim erta kech. G'ubori yo'q dilimsiz ona. Quyoshingiz topilmagan hech. Eng chiroyli gulimsiz ona. Dunyoda yaxshi insonlar ko'p, yaxshi onalar ko'p. Siz hammadan yaxshisiz ona. Sizni judayam, judayam yaxshi ko'ramiz degan bugun barcha farzandlaringiz bo'ldi. Qolaversa, Sunatullar akam, mana daqiqalarda musofirda yurar ekanman. Dilimdagi alangalik salomlarni, shirin kalomlarni, nomalarni turmush o'rtog'imga yetkazsin. Bir jonini ming bo'lakka bo'lib, yo'g'iga sabr qilib, boriga shukr qilib, farzandlarni oq yuvib, oq tarbiyalagan xonadonning farishtasini, xonadonimning farishtasini umrini uzoq qilsin Allohim. Birgalikda qo'shiq qarab, beruba davlat bo'lish, hajlarga borib, hoji otayu, hoji onajon bo'lish baxti bizga nasib qilsinlar. Qolaversa, sizga bugun ehtiromlarni yo'llab turgan Gulmayrafxon, Javohirjon, Tohirjon hammalari sizni dunyolarcha yosh qo'shlarni e'tirof etdilar. Bizni oq yuvib oq taragan, yemay yedirgan, kiymay kiydirgan onajonim eng sarasini bizga ilinganlar. Hamma-hammasi uchun cheksiz tashakkurimiz bo'lsin. Biz ularni judayam yaxshi ko'ramiz dedilar. Ushbu dilnomalarni sheriga bitta qarsilarni qaslatib qo'yinglar. Boshqacha kirsin ilohim 80 emas, 90 emas 100 yoshgacha. Onalar bor dunyoda yashash boshqacha. Bugun ko'karo yo'q. Ardoqda ardoqlangan kuningiz. Bergan mehr hamda muhabbatingiz tartiba qilgan kun bo'lib bo'lsin. Qancha iliq so'zlar aytsam hammasi kamdir. Farzandlarni osmonida chaqnab turgan quyosh bo'ling. Yerga ko'rgan farishtalari ushbu xonadonni foyzga barakatga to'ldirgan qurolicha onajonimiz bilan ular faqat kelmasa va kuyib yurdilar. Shunikan sog'likni taxti dunyoni baxt sizga hamroh bo'lsin. Ikki dunyoda saodati, qalbingizga xotirjamlik, huzurni, xonadoningizga esa qut barokatni yaratgan Allohimizdan tilab qolamiz. Lekin hozir mehrli nigohlarni ekranlardan uzolmay turgan Sunatullar akam borlar. Sizni ko'rib, sog'inib, farzandlarni ko'rib, ularni ko'rgan ko'zlarni quvontirib turibdilar. Keling, qalbingizdagilarni hammamiz bilan bo'lishasiz. Musofirda kirgan turmush o'rtog'ingizga ham tilingizdagilarni aytib qo'yish fursatlari yetdi. Bunda qarsiydi qarslatib qo'yasizlar. Qarsilarni qarslatib qo'yamiz. Umrichoningiz uzun bo'lsin ilohim. G'am alam ko'rmang onajon. Mana shu xonadonda farzandlar uchun boringizni ayamay yashadingiz. Mehnat qo'llaringizni qavartirsa ham biror marta minnat qilmadingiz. Hatto evaziga hech narsa talab qilmay
bir dey mehringizni o'zgartirmadingiz. Alloh sizdan o'zi rizolar bo'lsin. Shuningdek, hozir siz uchun ayni Gulmira xon boshliq. Oqsin cho'nalaringizdan sizga bo'lgan mehr muhabbatlarni opa singil jigar aqrabolar ham bugun mehr hamda muhabbat qo'shib tayyorlangan bayramona shirliklarni sizga tortib aylamoqchilar. Shuningdek, shirliklarni taqdim etamiz. Toyga qistirgan shombastochi. Qalbiga shodlikdan qurg'on quraman. Hayotida yangi sahifa ochib, onachi onamdan eng baxtli ayol qilaman. Hayotingiz beriladigan hadiyamizni ko'rinishidek go'zal, ta'midek shirin bo'lsin ilohim. Hech qachon ham ko'rmay. Akijoningiz tabriklaydilar. Qanday birgalikda eng chiroyli tortlarni kesamiz. Hayotingiz shirin bo'lsin ilohim. Keyingizga boshimni qo'yib. Menga bo'lib, tunlarni tonglarga ulagan onam. Oyning shu'lasiga dardini ilib, Allohimdan omonlikni so'ragan onam. Eng so'nggi ilinji, dardi tashvishi, farzandim, dilbandim tinch bo'lsin deya, bemehr dunyoga mehr ilinib, baxtimizni so'ragan jannatim onamdir, bu mening onam. Bugun siz haqingizda ne ketarib bo'lsa, e'tiroflar bo'lsa, hammasi kamdir. Adashmasam Gulmiraxon siz bo'lasiz-a? Opajonim bir shirin tabassum qilasiz. Shartim shunday bo'ladi. Keling, bir quloch yozib davramizda o'ynang. Zero ushbu davramizga, xonadonga yana fayz ustiga fayz kelsin. Bayram, bayramga o'xshasin. Siz uchun ushbu taronalarimiz armog'on bo'lsin. Xofiz qo'shiq aytib kechirib. Yuraklarim jo'shib ketganda, g'uborlarim ketat tarqalib, onajonim bilan raqsga tushganda, qani hamma davra o'yiniga taklif qilib qolamiz. Ona bilan rus kishkanda. Bizam sa sultana
bo'linglar, o'yin kirgidan yetgan Alloh ham ayirmasi. Umri shoniylar uzun bo'lsa. Albatta bilasizmi, azizlarim, dunyoda bir narsa bor, benazir tarqatiladigan narsa. Bu ham bo'lsa, onaning mehridir. Onasi bor insonni birovdan kam bo'lmaydi. Onasi bor insonni qaridi bo'lmaydi. Onasi bor insonni dilida ham ana bo'lmaydi. Chunki so'nggi nafasga qadar duo qilib sevaydi. Bolamni omadini, baxtini bergin deya Xudodan so'raydigan bu duo qo'y o'zicholarimiz bo'ladi. Agar qarshi bo'lmasanglar, Qo'lqaroy opamizni voliday muhtaramalari bor davramizda aziz mehmoni, onajonimizni oltin qo'llarga olamiz. Yana sahifamizni davom ettiramiz. Bitta guldiras qarsilarini qarslatib qo'yasizlar. Qani onajon ayollardan turib olasiz. Umrijoningiz uzun bo'lsin. Marhamat, eng chiroyli samimiy izguliklarni tilaklar guldastasiga qo'shib tilaysiz. Marhamat. Rahmat ayali. Barcha birdek hamma sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Qo'rqa sizlarni, mishlarni, omadlarini kirsin. Hamisha sog'-salomat qolib turibsizlar. Mana bugun qizim tug'ilgan kuni, ishlab o'tiribmiz. Shu tashkil qilgan ekan, avvalo bir yo'l berakman. Mindan minnatman. Umri uzoq bo'lsin. Qayda bo'lsa Allohim o'zi asrasin bolalarimizni. Dunyo tug'ilsin tursin. Qizimni tug'ilgan kuni niyatlarga, maqsadiga Allohim o'zi yetkizsin. Xudoya yuzlarga kirsin. Nima niyat qilgan bo'lsa niyati Allohim o'zi yetkizsin niyatlariga. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, hamisha birdek bolalarini baxtiga. Bundan ziyodalarini kursin Allohim kurgizsin. Xudoya hammani niyatlariga yetkizsin. Allohim o'zi asrasin yoshlarni, umrini uzoq qilsin. Rizqini butun qilsin Xudoyim. Dunyomizni tinch qilsin. Hamma barcha birdek kelayotgan bayramlar bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hammalaring sog' salomat qana bo'lsinlar. Xudoya sizlarga umrlaringiz rizqlarim butun bo'lsin Allohim. O'zi asrasin qayda bo'lsa. Ishlaringiz omadini bersin. Aynaning savobingizda salomat bo'lsinlar. Rahmat katta. Katta rahmat aziz duo qo'y onajonimiz. Duolaringiz ijobat, yaxshi niyatlaringiz o'zingizga hamroh bo'lsin. Bugun uchala farzandni o'qib o'qtirbayotgan Qo'lqaroy opamiz, mana shu xonadonning farishtasi, qurolichasi, aziz duo qo'y onajonisini umrlari uzun bo'lsin. Rizqlari butun aziz boshlari omon to'liklari tog'lardan da baland bo'lsin. Baxt deganda nima ko'z oldilarga kelsa, hammasi mujassam bo'lsin. Ko'z o'ngilarda bo'lsin. Eng avvalo Sanatul akamiz bilan o'zlari qo'shiq qarib, qo'shiq ber bo'lsinlar. Musofir yurtlarda bo'lishlarga qaramay izlatgan ham, yo'qlatgan ham Sanatul akamizdan esa Alloh o'zi rizolar bo'lsin. Tuproq ostidan oltin aziz boshlari omon, Alloh panohida asrab, siz qilgan duolaringiz ularni qo'llab-quvvatlab, tez fursatlarda cho'ntaklarini to'ldirib kelib xonadonga to'ylar qilib, imonatlar qilib, yaxshilik va xayriyatlarga topgan halol daromadlari bersin deya niyatlar bildiramiz. Bugun Qo'lqaroy opa sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz ushbu tabriklardagi eng iliq nomalar va farzandlaringiz sizni dunyolarcha yaxshi ko'rishlari, ushbu kunni taqdim qilganingiz uchun yashash baxtini, birovdan bekami ko'z o'stirib bilimli, ilmli qilganingiz uchun cheksiz tashakkurlarni qo'limizdan kelganicha sizga yetkazishga harakat qildik. Oz bo'lsa ham qalbingizga xursandchilik baxshida qilgan bo'lsak, biling biz maqsadimizga to'liq erishdik. Shunday ekan azizlarimiz, har biringizning xonadoningizda baxt, tinchlik, xotirjamlik doim hukmronlik qilsin. Yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Yaxshi kunlarda siz azizlar izzatda, biz san'at ahli doimo xizmatingizda bo'laylik. Yana kechirin diydorda. Ko'rganda ko'rishguncha deymiz bayramlar. Shukrona oningiz muborak bo'lsin.